assalomu alaykum qarindoshlar bu sont darsimizda biz iq darsimizniki yettinchi bo'lim ya'ni qaysi shakl baundilarini tabsilla ko'rib chiqamiz buna o'zi shakl degan hammamiz bilimiz shundami uyg'urchada shakl deymiz unda baundi ya'ni baundi deganii degan gap munosibat aloqa degan ma'nosi bor ya'ni o'xshimagan shakl yoki birisa birisiga birisi, o'xshab ketadigan shakllar o'tirsadiki munosabatnia

uch tol shakl sizib beribdi shundaymi bu yardiki qanda bo'yab qo'ygan bir ya'ni to'rtdan bir qismini bo'yab qo'yabti bu o'zgarmaydi ekan unda bo'lsa biz o'zgargan qismini qarab boqaylik bu yada chambarni ichida bir hikit borpti bu ikkinchi shaklda miyaga kelib qolibdi shundayminda tatt bu ço, ya'ni tattisiga mini t ра ichidii shekilli

kirib ketgan unda nda to'rtinchisida chiqidi degan gap ya'ni qaysi b javob to'g'ri degan gap keyingi savolimizga qarab boqayli bu yerda qanday bir tol tablo beribdi shumi biz tabloni ko'rib ustihi ketdik unda bo'lsa astiga qanday bu tabloni ma'lum bir qismini kesib chiqarapbdi degan gap bu yana unda bo'la a a a deb yozibdi yezibdi o' b deb yozibdi unda bo'lsa bu tablodi qana

ba tang bo'ldi деген gap unda болsa buni birqiii bu d bu j ya'ni j d degan nimaga теn bo'ldi debdi j degan qanday kvadrat шuндайма unda бос d деген hо ko'paytish qaysi javob to'g'ri a javob to'g'ri o'ng shundaymi оң таraпgi so qb ustiga qana uch tal o'xshamaydigan shakl sizib turibdi unda bo'lsa ikki deb yezib qo'yibdi yani bu shaklda shunday xuddi bir o'xshaydigan shundaymi bu shaklda unda icki т бо iчкi тал үч р qарап

ti yoki yantu shunama tiktot bulon bor degan gap unda bo'lsa bu nimani ko'rsatib burkan tik tot bulongni ko'rsatib degan gap unda o bunida tik to't blon bormi albatta bor ya'ni bir ikki shunaqma tigida bir til uch to'rt besh til unda bo'lsa bash degan gap ya'ni letan bash nol bo'ldi shundaymi unda bu yer qarab boqayli nol bu yerda ichki tol debti bu yerda ichki tal nima bor bu sheklda bir ikki uch to'rt besh bunia o'xshash shundaymi beshtaraflikdan ichki tolba degan gap undа bo'lsa bu k yani buda besh taraflik bormi yo'q unda bo'lsa k degannecha k degan nol shunaymi le degan l ld 5, m degan nol nol besh nol qani j javob degan gap shundaymi keyingi msol qarab boqayli qayırdıqan bolsaq bu yerdə qanda 4 6 3 tərəfli gəlibdi onda 5

bu yerda bir qanday xuddi tuxumga o'xshaydigan birso'qi chambarai birini beribdi shunaqa xuddi bir to'y ko'ylakidek bir kiyim bor ekan unda bo'sa uchinchisida maxil shakl bo'lib qolibdi endi birinchi shakldagi bu qanday so'qichan chambar o'zgarmay kelkan shunaqa anan keyin ikkinchi katakniki bu ko'ynakni qanday boyab ha unda bo'lsa masalan bu shaklni o'zgarmay kelti shunaqa bu boyab qo'yg'inni ochirtib qanday yani qara oqrib ketibdi undaq bo'lsa yani bu katakchini ichidakilarini qanday buymoqliq bo'lsa buyab qo'yamiz buyab qo'ygan bo'lsa ochimiz degan gap unda bo'a ustidaki bu shakl ya'ni bu shakl qanday o'zgarmaydi shundaymi anan keyin buni qanday bu bo'yab qo'ygan buyum'an yeri bu'ylab ketishi kerak bu'yab qo'ygan yerlari buyumlg'an bo'lishi kerak unda bo'lsa masalan bu o'ilib ketibdi shundami a ichi buyoqliq bo'lishi kerak sirti buyumoqliq bo'lishi kerak qaysi ey javob to'g'ri degan gap o'ng tarafdagi savol bo'lsa olga, şindama, bunu ekilip, bunu işkincisi, işkincisi, bu olga shundaymi buni akelib buni ustiga qo'ygan vaqtda ikkinchisini ikkinchisi bu yerdagi ikkinchisining ustiga tushadi shundaymi unda bo'lsa o'xshash bo'lib qаlsa o'rib pastga q eka unda o'с birisining besh ostida birisining besh ustida bo's yo'qolib ketедi to'g'rimi bir qaraqyli beshi ostida beshi ostida bo'lsa qандай o'rib beshini ustia qilib qo'yibdik shunami agar o'xshash ok bo'lsa buning beshi ostida buni beshi ustida ekan ha unda bo'lsa qanday yo'qolib ketaddi buni beshi ustida buni beshi ustida bo'lsa qanday ok o'xshah bo'lsa shunama birsi birsdan ustiga tusha anani orib qo'ydi ekanmiz unda bo'lsa uchinchig qarab boqadigan bo'lsak bu yerda nima chiq debdi buning beshi ustida buning beshi ostida shundami unda bo'lsa yo'qolib ketadidi bunig beshi ostida buning beshi ustida yo'qob ketadiu beshi ustida beshi ostida yo'qolb ketdi degan gap demak ichida hech narsa bo'lmasligi kerak shunaqmi keyingi savolimizni qarab boqaylik Ha, bu yerda yerdauqan işte, shakllarni beribdi shundaymi unda bo'lsa biz yana bu yon uzun uzoqqisqa qaraymiz qaraydigan bo'lsak bu yerda qu'shish qu'shish shundaymi uchinchi shaklda yo'qob ketibdi anaekin bu yerda besh bor bashvar bashvar uchinchi shaklda yo'qolb ketibdi ha undoq bo'lsa o'xshash narsalar qanda yo'qob ketadi ekan shundaymi o'xshash narsalar yo'qab ketibdi mana o'xshamaydiganlar uchun bu uy deb qaray shundaymi uy shu payt kepdi chunki ikkinchi shaklda uy yo'q uy ke bu balkimqan ichkin shaklli yo'q dey shu peyt keibti undasi ko'paytirish bu yerdi yo'q dey ko'paytirish kepit shunama bu gul qanday chechak qanday yoqa buyerda yo'q deyh hnama buyer shu py kepti unda bu quti bo'lgandan keyin shuama takrorlangandan keyin o'chib ketibdi degan gap unday bo'lsa bu yerda bayroq bayroq qanday bayroq yo'qob ketishi kerak shunami bu yerda yana mushtabir shekl kelganda qanda bu bayroq yo'qob ketishi kerak bu ydiki sh shu payti kelishi kerak degan gap unda bolsa shu peta keldi bayroq yo'qob ketdi a javob degan gap undao o'ng tarabdaki bu savolmi qanday amaliyot o'xshash ya'ni bu ichki shakl o'xshash bo'lgandan kekain yo'qoab ketdi shundaymi unda bo'lsa bumi yo'qolib ketibdi und bo'lsa bu bilan bu shu paytd qolibdi degan gap bizdeak uchinchisiga qarayli unda bu bu o'xshash bo'lgandan eyin yo'qab ketdi unda o'lsa bu shu paytda chiqishi kerak shundaymi usti usti unda bo'lsa qaysi javob qani e javob bu qandaq yo'qb ktdi keyingi savoli qarab boqayli qaraydigan bo'lsak murakkab bir e, tablo turibdi shundaymi buyeda unda bo'lsa bu yerda masalan e, mening ko'zimga birinchi bo'lib qanday tirnoqlar chiliqdi shunami o'rta tirnoq kichik tirnoqlar bor ekan unda bo'lsa eng oxirida nima chiqadi debdi bir o'qib o'tayli yuqoridagi tabloda shundaymi bu ishlaminin kurallara verilmiştir. ya'ni kurallara verilmiştir. ya'ni bu bir ishlamishnima biz bu xil shakldagi tabloni ko'rgan tabloni ko'rgan vaqtda birinch o'lib bu halqiliq nuqta qarayi ushma yo qusishmi ko'paytishmin o's bu yera ir chechak bir biribdi bunun bir, e, bir, yada bir, bağ, bir edir, bu yerda bir roli bor ya'ni bir Buna soru funksion o'taydi degan gap buni Bu so qaysi keladi debdi unda bo'lsa bu yoqa kelgan shaklni tepish uchun men buni qanday hisoblab chiqishim kerak kichik tirnoq tırnak, chong tirnoqlar bor ekan oldi bilan tirnoq ichini ishlaymiz shundaymi beshvar bilan bu chambarni munosibatiga bir qarb o'tay chambar unda bo'lsa qani beshvar mana chambar bilan beshvar munosbati nima bo'lib ketadi ekan bu yerdan qo'shilgan bo'lib ketdi degan gap unda bo'lsa bu kichik tirnoq qaraydi qo'shilgan bilan kvadratni munosabati mana qo'shilgan kvadrat mana unda bo'lsa bu munosabati nima bo'ldi ekan yana qo'shilgan bo'ldi ekan degan gap tirnoq shundaymi bu gu qanday shu keldi deb qaraylik de, anandakeyin man bu kichikinroqni chiqarib o'tay unda bo'lsa besh var bilan uc bo'lung shundaymi bo's uc bolunni topdim qana beshvar mana unda bo'lsa nima bo'ldi ekan kvadrat bo'ldi degan gap bu qushsh bilan bu qoshni munosibati qo'shsh qo'shish mana nim bo'di ekan beshvar bo'ldi dегеn gap shundaymi uнда бо'sa beshvar bilan kвaдратniң munosibati beshvar bilan kvadratnin munosibati nim bo'ldi yana beshvar bo'ladekan degan gap eng oxqirsida javob bashvar shundaymi yana inanddisal lekin favqulodda diqqat qilish kerak keyingi savolga qarab toqaylir o'xshib ketadi ekan shundaymi yana qanday qilamiz eng kichik tirnoqdan boshlab ishlaymiz unda bo'lsa bu yerda mana bu yerda buni buyshun unda uch bulon bilan bu ta yezib qo'ygan yrik munosii debdi qani uch bulonni topdim igrkni topay shundami mana bu yerda nima chiqdi ekan uch bulon chiqdi unda bo'lsa bu keldi shundaymi navbatda bu v keldi 3 bulon bilan v ning munosati 3 bulun bilan v ning munosati mana xuddi bir o'michikdek bir narsa şey chiqar ekan bo'lsa men buni h sizib turay. bu qelib qoldi Unda оsa bu 'michik bilan n ning deb turdi. Qani bu өmichik bilan n ning munosati bu yerda 3 uch bulun chыqаr eкен шuнda n ning мuнsт 3 bulun chiqar ekan. mana uch bulun keldi bu uchbulun keyindikisi kelgan vaqtda shunama uchbulon bilan uchbulonni munosabatini chiqarman uch bulun bilan uchbulonning munosabatini chiqarsam shunaqa bu yerdan n keldi degan gap demak bu keyindiki tirnoqdan n chiqdi oldidagi tirnoqdan omuchik qolgan unda bu o'muchuk bilan bu munosabati munosiati o'muchuk bilan nenin munosabati mana uchbulon degan gap eng oxirida qani uchbulon b javob degan gap keyingi savol qa yli qaraydigan bo'lsaқ bu y qana bаyыta o'xshash bir tablo beribdi shundamа na осы тәпсіliа қарайdiған бо'lсақ bu shakllar bilan bu shakllanің қанdай мuнoсаты бар bu yerga qarab shundami bu yerda bir chambar bu yerda bir chambar bor ekan bu yerda bir qanday ichi bo'sh bir chambar chiqib qolibdi boyab qo'ygan bu boyab qo'ygan shakldan qanday agar bu shakl uma o'xshash bo'lsa ya'ni ham bu qog'liq ham shakli o'xshash bolsa buni qanday bu boyab qo'ygan shunaqa qora qorya oqrab ketad ekan ya'ni o'xshash ok uch blon oq bo'lsa qb qolibdi

undasi bu shaklni sizib turibdi shuama buni elvtan debdi ya'ni bu shakldan buni elevt ekanmiz 5 masalanga 3 uchni elib bir sonqiib qolganda bir ish amaliyotda bu shaklnin ma'lum bir qismidan qanday buni eltmiztn degan gap ba'ziya uchaib ketadi shundayma und buni man buni ustiga bir olay lay bosa buni qanday bu yerda bor anan keyin buni pastkucha uzdim shundami anan keyin bunda bir narsa yani buni chiqaryotgandan keyin nima qilib qoldi albatta bir qarab ko'rib ollmiz shundaymi qaraydigan bo'lsak javob xato chambarni ostini yo'qolb ketibdi shundaymi bu qismini chiqaryotdim masalan bu chambari maya qanday yo'qolib ketishi kerak dey javob xato masalan maya hech narsa qilmaydi manshua bu qiib qilish kerak bu muxato mayala zatan chiqib ketmaydi bu xatto una bo'lsa qaraydigan bo'lsak j javob to'g'ri shundami to'g'ri javob bu yendi buni toliqlab to'liqlab qo'ysa agarshama yo'qolib ketgan qismini bir narsa chiqamdu albatta chiqadi manu javob qana j degan gap keyingi savolimiz qara qaraydigan bo'lsak bizga qanday bir qancha shakl sizib beribdi shundayma bu shaklga bu shaklni qo'shsam bu shaklga nimani qo'shqan'a tan bo'ldi debdi xuddi matematikadak qanday 3 ga 4 ni tө'rtnі shunaqa 5 ga nimani qo'қанға таң degan bilan o'xshash gap ондай бо'са үшке төртnі қо'shiп yet ан 5 ga qanday kam qolgan qismini qo'shib beramiz degan gap unda bo'lsa buni qo'shgan vaqtda ya'ni bu iшhki haбa bu ikki qanday shaklni bir yega kelgan vaqtda bu yerda chikitni chikitnimali shunaqa chikitni markaz qilib turib an akelmi Ha, onda bolsa, yani bunu ekleyip bu yaya koyan vaxtımda, ben kanda bunu bir yığın çaklı olayım. Yığın çaklı olan bu tüz sızıqını sızdım. Şimdi ama onda olsa üstüden bunu sizdim Bana mağ kısmını sızdım. Mağ sızıp Yani sızıp ekleyen vaxtımda e, müştah bir şekil çıxdı. Şimdi ama bunu sızıp ekledim. Onda olsa bütün tamamen kanda şeklini sızıp oldum. Onda olsa bu şeklinin, şimdi ama bu yerdeki kamp kağın kısmı kanda bu yerde buluş gerek. und oqolgan qismini bir to'liqlaylik bu yerda bir bitta siziq komqiliq bu yerda bir bitto siziq komqiliq hi buni o'xshash bo'lish uchun bu yerda tik tushgan bir siziq komqiliq unda bo'lsa toliqlabdi man shudami tugabdi bu bu shakl bilan bu shakl o'xshash bo'ldi degan gap Unda bo'lsa bu shaklni topaylik qani mana topdim shunama j javob degan gap unday bo'lsa bu buz ishlash taktiksi qanday bo'ldi imtihonda cho'qim va cho'qim siyo qalam bilan ishlaymiz chunki xato sizib solsak u'cha bo'ldi anan keyin bu ikkisini bir yig'inchaqlab o'tib shunaqa bu shaklni buni o'xshitish uchun qanday chalq bir sizimiz unda bo'lsa men nimani sizgan bo'lsam keyinida shu shakl qanday bo'lish kerak degan gap biz o'xshashtiti oldin yana bir tol tokrab qo'ayli bo'lsa bu yerda yana bir tol savol bor ekan unday bo'lsa yana bu ichkisini avval qo'shma shundaymi qo'shgan vaqtda chikitni asos qilib turib ya'ni chikitni qanday markaz qilib turib qo'shima unday bo'lsa bu chikit buni qanday shunday yurishturib bu yoga akalgan vaqtimda shundaymi bu yeda bir siziq bor ekan unda bo'lsa an bular tutshi shundaymi mahul sheklda ana lekin bu yerda yana qanday chiqqan bir siziq bor ana lekin bu kesib qn o'tib ketdiega hda bir narsa chiqari ekan unday bo'lsa man qanday shaklni hammasini bui qo'shib tib bo'lgandan ekan bu yerda chalaqolgan qismini to'liqlab birimiz navbatda unda bo'lsa bu yerda bir siziq chalqaib tur shaa nda o davom qilkanmiz an kei ustida qanda munday bir narsa tushar ekan shundami bu yedih bu yedab siziq to'liqlab berekanmiz bu yerda bir siziq to'liqlab berekamiz ustidikini toliqlab shuna ana keyin bu yerda yana mundoq bir narsa bor ekan degan gap unda bo'lsa men toliqlab qo'ygan qismimni bir qaraylik shundaymi bu yoda xuddi bu narsa shundaymi uch ochmoq qani uch ochmoq bo'lishi kerak uch ochmoq bo'lishi kerak tshunaymi ma qismini men to'liqlamadim unda bo'lsa a javob xato anan ikkinchi ma qismini men to'liqlamadim b javob xato shundaymi unda bo'lsa ma qismini man to'liqlamadim j javob xato unda bo'lsa menin sizgan narsam mshushu degan gap shundaymi unda bo'lsa masaan bu siziqni men sizmidim keyinga qarab oli o'lha

unda bo'lsa bu xul shakldagi suihni ishlashda iş, iş, bizni bir taktikamiz bor yana qanday bo'ldi bu yerdiki olti bilan ikki qanda qarma qarshi taraf bo'lishi kerak masalanir kuni shunami masalan oltita oldiga kelgan vaqtda ikki kenikildi yana chuqum orliqda biria tashlab kelish kerak unda bo'lsa buyiki yana uch bilan qaysi uch bilan to'rt chuqum qarama qarshi bo'lishi kerakni birisi oldida bo'lsa birisi keyinda birisi o'ngda bo'lsa birisi so'lda birisi ustida bo'lsa birisi ostida deganga o'xshash unday bo'lsa buyiki bash bilan buyiki bir muqanda qarama qarash taraf bo'lishi kerak ya'ni bizniki toptikimiz bu unda bo'lsa bir qarab poqayli masalan qaraydigan bo'lsak shundaymi bir ikki ana masalan ikki bilan olti buyer yonma yon kelib qolibdi ishki olti degan qarama qarshi taraf bo'lisi kerk chiqiriyotdim ikhki oltini o'xshah shaklda chiqaryotdim shundami uch to'rt undao' uch to'rt mana ko'rdimi uch to'rt degan qarama qarashi tarafda bo'lishi kerak yonma yon bo'lib qolibdi chiqaryotdim unda o'lsa besh to'rt olti und besh to'rt olti shundaйm bir ikki қана беsh бoр екен bir ikki bash unmа bir bilan bеs

na bu qanday harf yezib turibdi yana o'xshash taktikisi b bilan e qanday qarama qarshi tarafda bo'lishi kerak qanday birsi birsiga qarab turgan an a bilan buydii j shundaymi ayaa masalan men buni j ni ustiga ko'tirib shundayma shunda bularni pastga chugizgan vaqtimda d pastga tushidi bu diki F. bu jniki yon tarafni qanday buii F bilan d qanda qarama qarshi taraf bo'lishi kerak degan gap unda bo'lsa bizniki taktikimiz bu yana qarab bo'qayli masalan e j b deb qolibdi j bilan b bilan э кандай карма караш тарапта болуш керек B, E yan mı yan, yan kap kaptı. A, B, A'nın ikinci o C. Ha, A, C diye yan mı yan buluş gerek. Şuna ama. Onda olsa bunu karar C, D, F şunlar mı? Biz bayılttığımızda dedik. D bilen F yan mı yan buluş gerek. Kanda? Odun mu buluş gerek, dedim. Bu yan mı yan kap kaptı. Onda bunu mu çıkarıp D, F, A. Ha, biz bayılttığımızda dedik. D bilen F kanda? Kanda? udulma udul bo'lishi kerak shuama bu yerda yonma yon kelib qolibdi bunimi chiqirato degan gap amaliyotda bu xil shakldagi savolni biz imtihonda ishlagan vaqtda o'quvchilarimizga nima tavsiya qilamiz chiroyli uch birini ilib shunaqa buni ushda kub shaklda kesib akirsa bo'ladi chunki uch ayghn a imtihonga akirgun bo'ldi imtihonga akirib bo'lgandan keyin an uch oyuchni tutib tuyib shunaqa olti yuziga bu harflarni haraflarni yezyotgandan keyin bir qarabla qanday hrbuni bu xil shaklda o'ylab o'tirishmavjud yo'q keyingi svol qara

bir tal aldığı çörüp Şuna ama şunda da çörüptü. Ananda ikinci. O. Yani bu resimden bu resim ötken vaxtda bu şişkalın bu yerdeki töt diyen yüzü özgürmektu. Töt diyen özgürmektu. Şuna ama bu işki aldığı çöptü demek. Bu ne? Bu yerden bu yerde bir örüp oğan diken şuna ama anan diken kanda aldığı bir dumyat kızıptı. Onda olsa bu resimden bu resimki kegen vaxtda şuna ama töt aldığı çıkıptı diken gelip kanda yeni bir piqer tüptü. Şuna sol ter, on terapke bir piqer tüptü. Piqer atkan diken bu töt aldığı çıkıptı diken gelip. Onda olsa

bu yediki yon tarafdiki tik kvadrat shundaqai oldiga chiqib qolibdi demak masalan mda ba shakl bo'lsa shunama buni qanda 90 gradus o'nga 90 gradus tushdim degan gap unday bo'lsa bu shakldan bu shaklga kelgan vaqtda qanday o'zgarish bo'libdi yana qanday yana o'nga 90 gradus tushribdi shundaymi chunki bu ydiki qanday uch blong oldiga chiqib qolibdi degan gap o'ngga 90 gradus tushribdi anan buni qa oldiga tushibdi shundaymi unда бо'lsa buni oldiga q bir yotqizdim degan gap

a javob to'g'ri degan gap keyingi savolga qarab paqai naolsa qaraydigan bo'lsak shunama bu yerdimi yana birinchi ikkinchi uchinchi deb qana uch guruppa o'xshamaydigan shakl bo'libdi shunami unda bo'lsa masalan bu yerda qandaq ekan agar bu yagi uzuk siziq sizib qo'ysa shunami bu shaklni buyuting degan ma'noni ifodalaydi ekan unda bo'lsa bu yogi masaan tik shunami bunda tuz siziq sizib qo'ysa qanday bo'lib ketibdi bu, kütüpte, bu, ne, şunama, bu kesken nuqtasi deymiz kesish bu ushbulonni qandaq kesib bu yagi chaplabdi shundaymi so'l tarafga choplay ekan unday bo'lsa qaraydigan bo'lsak bu yerda bir uzuk siziq buribdi shunama bir tik siziq turibdi ya'ni bu uzuk siziq bu buni qanday bu shaklni buyiting degan gap hammasi chuqin buyilib ketgan bo'lishi kerak shua hammasini buyutibdi unday bo'lsa bu tik siziqcho buni kesib yon tarafga choplang degan gap unday bo'lsa biz kaskay yerga pav qilani qanday qilishimiz kerak diqqat qilishimiz kerak unday bo'lsa masalan avval bu qarab boqaylir xato javob shundaymi de degan bu bu nadin kesmabti bu degan bu yerdan kaskanniki qana kesimi emas ya'ni bu agar bu yerdan kesgan bo'lsa m shundaymi bu uchbulon miya tushib bunday bir uchbulon chiqadi degan gap bu de javob xato men buni bu yerdan ya'ni bu qismi bu tikto bolun qanday bu yon tarafga tushamda albatta tushadi bura birbn bo'ldi tikto't b keyindan bu uch blon bo'ldi shundaymi unda javob qaysi javob a degan gap unda keyingi savolimizga qarab boqaylik qaraydigan bo'lsak bu yerda qanday olti taraflik shundaymi uch taraflik uch taraflik yerda qanday olti taraflik olti taraflik olti taraflik yanichu bu yerda besh taraflik Altı, tereplik, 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 tereplik. Tereplik, tereplik. bu buyerda oltia bu yerda 3 taraflik bu yerda 6 taraflik buribdi bu 3 taraflik 4 taraflik besh taraflikk unda bo'lsa 4 taraflik 5 qanday chiqdi bu bud munosabat shundaymi uns bu shakllarning o'rtasida qanday bir munosabat bor qaraydigan bo'lsak shundaymi 3 uch oltiehi o'n o'n ickki unda ni 3 ga bo'lsam 4. Ha, to'rt 4 taraflik sizib qo'yapti shundaymi 6 6 18 3 ga bo'lsam 6. olti 6 taraflik beribdi bularni bir qo'shib q

Ondasa K mi sızık, L mi sızık. Kays cevap, B cevap deyin gibi. Kink sol karab bakaylı. Nimdep yukarıdaki şekilde kaç küp vardır şimdi ama küp sanayış. Yani bu kanda 7. bölüm şekil ki en tipik suallardan birisi. E, bu yerde adıyarak bir küp verip de dekhe şimdi ama. Onda olsa bu yerde neştel küpba sanab çıkan da de aslada şimdi ama A, B, C, D, E de beş cevap bakın. Onda olsa ben bu küpni elip bu yerine kanda toluğluğun vaxtımda şimdi ama elip bu yerine toluğlay.

unda osa man ustidikini bi aytdim y hisoblab bo'dim shundami qo'sh bu uch kisini qo'hsam 20. unda bo'sa bu uch kishini 34. 34 to'rt 20 ni yigirmani qo'shsam nechchi ellik to'rtta kupba degan gap unda bo'sla javob e ishidama. Ha, unda bo'lsa biz o'xshash tibdikku sollardan yani bir qanch k'r bu qanda ekan lekin biroz murakkab ekеn man muhim garanti bir

bo yani nim degan gap masalan buni misol qilsam buning keynida qanday bu va bu qo'shlar sunma besh bor bu yerda chu besh bor degan gap unda bu yerda to'rt tol to'rt bor degan gap unda bu yerda ikki tol bu yerda bir bu yerda uch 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 unda bo'lsa man mushlarni yig'inchaqlasam bo'ldi olti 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 oltito' olti yigirma to'rt qoshto'rt to'rt

uchga to'rtni qo'shsam yetti ouni qo'shsam qanday yettiga o'n uchkini qo'sam o'n to'qqiz shunaymi o'n to'qqizga o'ni qo'shsam yigirma to'qqiz eng oxirisia javobda nechi oltmish to'qqiz degan gap qani javob tushunami unda bo'lsa keyingi savolga qarab to'qaylik qаraйdigan bo'lsaқ bu yerda oddiy bir ku snsh oshundaymibu shaklni ichida bundoq kupdi nechasi bor debtir man bu y siiqты таib taiп өtgan vaqtimda qanday bo'ldi bundq kesib parhlsam bir icki uch

qaraqadi yana le le uch ke nimaga me meg'a tang ekan un bir tol me le le keg'a tang ekan buyadii ichki me bui u 1 tal me degan l le kega tang bo'lgan ekan l le ke buni chiqari am shu 2 tal ke qoldi unda bolsa m tang k k degan gap shundaymi bir qarobni chiqardim unda k k nimaga tang albatta me'a tang shundaymi yana taroziga eng oddiy soollardan birisi

ya'ni uch bo'lon uch bolon uch bo'long uch bo'long nimaga tang ichkitol yultuzga tang unday bo'lsa bir tol yulduz qanda ichki tol uch bolon degan gap shundaymi ichkto taa ikiga bo'lasa unda o' qaraydigan bo'lsak bu yedagi uch kvadrat bir tol yultuz nimaga tang Bu buydai uch kvadrat bir tol chanbarga tan unday bo'lsa buyai uch kvadrat buyogga bir tol chambar qo'yishim kerak shundaymi bir tol yultuz ichkitol uch bo'longa tang bokan bunday javob

va bu bunun'a teng bo'lgan ekan bular qanday bo'lish kerak bu bunun'a teng bo'lish kerak shundaymi unda bo'lsa masalan bu yerdagi 2 kvadrat bilan 1 tal 3 bulung bununga teng bo'lish kerak bu 2 tal qanda 3 bulunga chunki bu uch tol chambartan bu 3 unda bu ikkisi teng uc tol chambarте s іксі теңg бo'liшi кереk biсіgе қараydigan бо'lсақ icki тарапта қандай үш бұлоң бар екен нда бu buнi бu y buni chiqyn o'xshash yana tampon holatni saqlab qololadi degan gap bir tol uch bolon ichki tol kvadrata tang unda bo'lsa buyegi bir tol uch bolon ichki tol квадратqа tang mana ichki tal, tal, tal kvadratni sizdim bu kvadratni qo'shib qo'gan vaqtimda uch tal kvadratga teng bo'ladi shundaymi de javob degan gap keyingi savol qarab boi unda bo'lsa qaraydigan bo'lsak bumi taroz ekan shundaymi lekin biroz murakkabday qilib turdi bu yerda qanday besh tal chambar bir kvadrat bir uch bolon shundaymi tng bo'libdi 1 kvadrat 2 yulduz degan 3 qanda chambarga тan bo'libdi 2 kvadrat degan 1 3 bolon 1 qanda chambarga теn екен нда оса bir uch bolon nimaga tan bo'ldi deb so'rabdi unda bo'lsa biz oldi keyniga u tarozni oldi keyniga tang bo'lgan narsalarni qo'shib osam bo'ldi unda bo'lsa buni a buydii uchtol chambarni kelib bu, bu yerga keli, quyab qo'yay bu uc chambarni bu yogga kelib quyib qo'ysam bu yerdiki buni ochqilib ustiga quyb qo'ysam shundaymi bir kvadrat unda 5 var keldi kelgan vaqtda bu taroza yana tamholatni saqlab qola oladi shundaymi chunki bu qo'shb qo'ygan narsalarim teng. Bu yerdagi 3 uchtol chambar yo'qolb ketdi desam bo'ladi bu yerdagi 3 uchtol chambar yo'qob ketdi desam bo'ladi unda nima chiqarib o bu yerda bir kvadrat shundaymi aqana ickitol besh varuchchambar shundaymi bu nimaga tng bir kvadrat bir 3 bolunga teng. olda kvadrat bor ekan bu yo'qolib ketsin shunaymi unda bo'lsa beshvar beshvar chambar 3 uch tan degan gap lekin bu buyerda bir uch bo'lon 2 ichki 2 5 beshvarga tang bu javob yo'q ekan shundaymi bu yerda unda qaraydigan bo'lsak men buni l buyoa qosh shundaymi qo'shibyotgan vaqtimda ustida nechchi bo'ldi uch tol kvaдrат ushunami bu 2 ikkini orib qoh anein ikitol nim bo'ldi beshvar bo'ldi buni ochiib aç, qo'shyotgan vaqtimda 4 tol chambar birtol uch bulon bo'ldi shundaymi men bodim uch bulonni hisoblab chiqqan bu uch bulonni ham shunaqa buni o'rniga buni ilib qo'ysam besh var besh var chambar chambar shunama nima uchun undaq qilma chunki bu yerda nim bor ikitol beshvar bor bu ikitol bshvar yo'qolib ketdi unda bo'lsa buyi uch tol kvадрат oltitol nimaga chambarga teng ekan unda bir qaytib byzay yana uchtol kvadrat buy bir ikki uch to'rt besh 6 tol chambarga teng degan gap Bu yerdagi har bir kvadrat qanday yerdagi 2 tol chambarga teng degan gap unda bir kvadrat tan ichki chambar Shunami? shundaymi biz qanda, qanda, qanda təlaq, yəni, bu yerdan qanday bo qahisoblab chiqqan buni ya'ni bu yerdagi 2 5 var, shunami? buiki ichki car bir uhya'ni uch bon dan bu yerdagi 2 tol chambarni o'rniga shunami? 1 tol kvadratni qo'ysami bo'ladi degan gap ya'ni 2 5 var 1 kvadratga tang bo'ldi 5 var 1 kvadratga teng bo'ldi shunami e javob to'g'ri degan gap ya'ni imtihonda biroz vaqt oladi lekin qanda har yilididek chiqadigan savollardan birisi shushqa ko'proq ishlab bir qonuniyat taktiksni egallab olish kerak ya'na odatda ichki 3 tal shakl chiqqan vaqtda biz qanda m n k deganga o'xshash masalan hariflarni qo'yibt tuzib ishlasakmi bo'ladi lekin bu yerda chambar maslan shundama bir kvadrat anani uch bolo yuldu bu xil shakldai to'rt beshtal shakl chiqib ketgan vaqtda harif qo'ysakmi bacha bo'lib ketadi bu xil shaklda harif qo'ymanglar tanlik munosabat bilan ishlaymiz ha undaq bo'lsa qaraydigan bo'lsak shunama savollarimiz tugabtu bugungi darsimiz iqni yettinchi bo'lim shakl banilari mshu yerda oxirlashdi hammanglarga ko'pdan ko'p rahmat